Hammaga salom obunachilar, sizlar bilan men Azizbek Uzbi bo'laman. Bugungi videoda biz Anvil otga chesamiz. Anchadan beri video chiqarmayotgandim. Bugun sizlar bilan Anvil otga chesab ko'ramiz. Bo'lmasa video qo'yadigan bo'lsa like bosing, obuna bo'ling. Bo'lmasa yasashda boshladik. Avvalo bizga keraksiz narsalarni tashlab olamiz. Shaqa ixtiboramiz. Menga skinim o'zgarib qopti. Hozir tashlab tashlab bo'ldik. Endi esa mashta bizga kerakli narsalar, eng muhim narsa redstone, tugma. Nima deyar? Esimda yo'q-da. Bundan 3 ta yana modirki suv. Faqat xohlagan 1,5 talik bo'lib xohlaganinglar. Maqumligini olsa qum bo'lmaydi. Men yo'qmaydi. Qumdan keyin bunaqadan tanladim. Endi esa avvalo baqa bitta. Mana shunaqa chiqishi kerak. Endi esa yana bir narsa, kanalga obuna bo'ling, like bosing, o'z fikrlaringizni kommentariyga yozib qoldiring. Bo'lmasa endi redstone olib chiqamiz. Ulayapmiz. Ulab bo'ldik mana. Endi esa baqi yarimtalik blokni qo'yamiz-da. Endi suvni o'rniga suv quyamiz. Ana vaqt tugmachamiz bor. O'tyapti hammasi. Endi ana vaqt ham bitta blok kerak. Xohlagan bitta blokingizni olasizlar-da. Xohlagan balandlikni tanlaysizlar. Endi esa baqa qaranglar. Endi esa buni ichiga bombalar sochish kerak. Mayli, sizlarga zerikali bo'lib qoladi, shuning uchun pauza qilib turaman. Mana bularning hammasiga hisob chiqdim, mana hammasida bor. Endi esa biz Anvil olamiz. Bang. Ovoz zo'rda. Tugmani boshlaymizmi? Like bosing, obuna bo'ling. Endi esa meni 10 ta obunachi bo'ldik. 11 ta desam bo'ladi. Endi esa 30 taga harakat. 5, 4, o'chiga 1, 2, no. Birinchi urinish oshqamadi. Ikkinchi urinishda to'xtanglar. Yana bittanisi uzaytiramiz. Tushirib turgani bomba. Va Anvilni qo'yamiz. Bum. Qani? Oh my god. Anvil qani? Anvil qani? Yo. Ayam osmonda chiqamiz ya. Anvil qani Anvil?
Anvil yok. Şakadan geliyor. Şu tamam değil ya. Evet. Anvil yok. Varsın küçüğe gitti. Sıradan bir yasat görüyorlar bunlar. İyi. Paçak oluyor. Paçak. Geçak. Kol günde kaç gitmeyin. Ben yarın talep koyuyorlar çünkü bu yerde yarın. O zaman. Ben o gün yine. Anladın yok ya. Seni gitti şekilde. İyi. Koyuş koyuyorum hala. Gitti ya. Yine böyle yok. Yine yok. Böyle yol yaptı. Ben öğrenciler. Yere. Burası ne var böyle koruyor. Tügma boz çıkayım bunu yaptı. Kötü. Kaçak iken bu. Kaçak. Ben geçen şu yaptı. Aboneciler. Video kalmasa like basın. Abone olun. Bu mesela hayır aboneciler. Sıra yaxshi ko'rib qolaman. Bo'pti.